Yozyovon tumanidagi barcha maktablarga o'quvchilar soniga qarab metallom yig'ish topshirig'i berilgan. Bu haqda Ozodlikka xabar bergan ismi sir qolishni so'ragan onalardan birining aytishicha, 1-umumta'lim maktabida temir tersak yig'ish topshirig'idan quyi sinf o'quvchilari ham chetda qolmagan. 1-sinf o'quvchilariga 2 kilodan temir solig'i solishibdi. Sinfiga qarab temir kilosi ham ko'payib boraveradi. Bu topshiriqni bajarmagan o'quvchilarga har kilogram topshirilmagan metallom uchun 3000 so'mdan pul olib kelishlari aytilgan, dedi onalardan biri. Uning aytishicha hech qayerda metallom topish imkoni bo'lmagandan so'ng bolalar axlatxona va zovurlardan temir tersak qidiryapti. O'tgan kuni ishdan uyga kelsam, 6-sinfda ertalabki smenada o'qiydigan qizim hali ham maktabdan kelmagan. Shom bo'ldi hamki yo'q. Qizim yo'qolib qoldi deb milisalarni trivoga qilib tashladim. Bir payt qorong'ida kirib keldi. Ust boshi kir, sovuqdan qo'llari qaltiraydi. Qayerda eding deb so'rasam, aya zovurga borib 15 kilo metallolom topib keldim. Ertaga olib bormasam o'qituvchimiz urushadi, deydi qizim bechora, dedi onalardan biri. Yozyovon tumanidagi maktablardan birining 6-sinf o'quvchisi ham ularga metallom topshirish majburiy qilib qo'yilganini Ozodlikka aytdi. Assalomu alaykum, qizim yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshi. Nechinchi sinfda o'qiysiz? 6-chi. 6-chi sinfda. Qanchalar metallom sizlarga olib kelinglar deyishgan? Nechi kilodan? 15 kilodan. 15 kilodan. O'zi bormi o'zi? Qayerdan topyapsizlar, qidiryapsizlar? Zakanlardan oqtarishatdi. Musorlardan. Siz qayerdan topib keldingiz? Men ham zakandan topdim. Nima, qanaqa metal ekan u? Nima temir ekan? Har xil hali chirigan metallomlar, tashavorilgan tifa, shunaqalar. O'shani olib kelmasalar, urushadimi o'qituvchilar? Nima deyishadi? 3 marta indashmaydi, keyin olib kel deb so'kadi. Turgizib, sinfda turgizib aytadi. Har yili shundaymi endi bu? Ha. Kichkina sinflar ham bormi? 1-chi, 2-chi, 3-chi sinflar ularga ham bormi? Ha, 1-chi, 2-chi sinflar ham bor. Ularga qanchadan norma? Ularga 5 kilolardan shunaqa. Dedi 6-chi sinf o'quvchisi. Yozyovon tumanidagi 1-umumta'lim maktabining ismi sir qolishini so'ragan o'qituvchiga ko'ra, ularga bunday topshiriq tuman hokimligidan berilgan. Bizga ham zarur emas o'quvchilarga temir yig'dirish. Lekin direktor hamma sinf rahbarlariga bo'lib bergan. Maktab bo'yicha 13,5 tonna topshirishimiz kerak ekan. Direktorga esa hokim buyruq bergan, dedi o'qituvchi. Yozyovon tumani hokimligining o'zini tanishtirmagan mulozimi maktablarga metallolom solig'i solinganini tasdiqladi. Metallolom yig'ish haqida O'zbekiston Vazirlar Mahkamasining maxsus qarori bor. To'g'ri, maktablarga aytganmiz. Lekin o'quvchilar emas, o'qituvchilar yig'ishi kerak. O'quvchilarga yig'dirish mumkin emas, dedi mulozim. Ozodlikning o'qituvchining metallom yig'ishdan boshqa ishi yo'qmi degan savolini esa mulozim javobsiz qoldirdi. O'zbekistonda o'quvchilardan metallom makulatura yig'ish yoki uning o'rniga pul talab qilinishi mamlakatning barcha kollej, litsey va maktablarida muntazam kuzatiladi. O'zbekiston Vazirlar Mahkamasining metallom jamg'arish haqidagi qarorini bajarish mas'uliyati asosan maktab, kollejlar o'qituvchi o'quvchilari, tibbiy muassasalarning shifokori hamshiralari zimmasiga yuklangan. Keyingi paytlarda hatto bog'chaga qatnaydigan bolalarning ota-onalariga ham metallom solig'i solinmoqda.